Oltin egalari yetishligi bo'yicha moshinaga 25 ming dollar pul sarflashdi. Men so'radim hozir, "Okey, 25 ming dollar nimasiga ketdi?" desam, "Motorni o'ziga 6 ming ketdi, kuzoviga 7 ming ketdi" dedilar. "Nimasi o'zgargan kuzovida?" desam, "Moshina 35 santimetrga uzaytirilgan" deydilar. Mana mana shu kapotam uzun ekan, qaranglar. Mana ochamiz. 06 haydaganlar bormi? Mana bu kichkina bo'ladi. Mana mana bu katta buni. Ko'rasizlarmi? Kattaligini. Yundan tashqari tomi bor-ku, mana tomini 10 santimetrga pasaytirishgan ekan. Nima deb o'ylaysizlar? 25 ming dollar ketganmi rostdan? Chunki men sal ishonmayapman-da. I polni pardallari, hadoy qismlari ham moshina uzayganining hisobiga uzaytirilgan deyaptilar. Salonlarida ja unaqa bachkana emas-ku, komfortli narsa qilib qo'yishdi. 4 ta oyna stiklopodyomli Гидравлический руль, тормозная система Lassetti, оптра климат контроль и необычный ранг. Плюс, можно взять и мотор узгарган, коросили, кондиционер койлган, тормозная система джентранг койлган, гидравлики койлган, газиан бораган машинаны, тортанч пакелене газ, приора мотор мы добыли, 07 мотор мы. Нива Урбан. Нива Урбан. Коробка мотор. Xullas, moshinamizni umumiy hisobda 25 ming dollar moshina bilan birga, to'g'rimi? Nima deysizlar? Kommentariya yozinglar, 25 ming ketganmi yoki cho'ti ozgina 25 ming deb otdilarmi? 06 ishqozlari bo'lsa, mana shu videoni jo'natib qo'yamiz.